Bugun aholiga xalqaro andozalar darajasida tibbiy xizmat ko'rsatadigan tizimni barpo etish, tibbiy xizmatni sifat jihatidan yanada yaxshilash mamlakatimizning yangi taraqqiyot strategiyasining ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylangan. Respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazining Samarqand hududiy filialida ham shu talablardan kelib chiqib, xalqimizga ko'rsatilayotgan kardiologik xizmatni yanada rivojlantirishga ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. E'tirofli jihat shundaki, so'nggi 2 yil ichida bu yerda tibbiyot sohasi isloh qilish, yangi zamonaviy texnologiyalar, tashxis va davolash usullarini amaliyotga joriy etish borasida bir qator xayrli ishlarga qo'l urildi. Bugungi kunda yurakda o'tkaziladigan barcha murakkab, ochiq va yopiq operatsiyalar va murakkab o'sha yuqori texnologiyali kardiologik xizmatlar ko'rsatiladi. Mana hozir biz yangi klinikamizga 128 kesimli multispiral kompyuter tomografiya olyapmiz. O'tgan yillar davomida markazimizga olib kelingan o'sha 27 milliardga yaqin bo'lgan pulga juda visokotexnologiyali 2 dona angiograf, AIK apparati, bugungi kunda multispiralni kompyuter tomografiya apparati ham mana shu yangi bir tarmoqda ochib beradi. Bu tarmoq nimadan iboratki, o'sha bosh miyadagi qon tomirlarida o'tkir buzilishni davolashni yo'lga qo'yish imkoniyatini beradi bugungi kunda. Buning uchun mana mutaxassislarimiz bir qismi Germaniyada, bir qismi Italiyada, Rossiyaning Sankt-Peterburg shahridagi Almazova institutida o'qigan va 7 yil ishlagan mutaxassislarni hozir o'zimizni vatandoshlarimizni qabul qildik ishga. Parasmani tahkade degan kasalligimiz bor. Va kasallar kelganda biz qayda yuborishimizni bilmasdik. Boshqa chet mamlakatlarga, Indiyaga jo'natardik, Toshkentda, Novosibirskga jo'natardik. Hozir bu qulay sharoit bizga bo'lib qoldi. O'zimizning shifoxonamizda 2,5 yildan beri ablatsiya degan narsamiz bor. Shundan yurakning tomiridan dori jo'natib, tez uradigan joylarni topib, o'shani kuydirish metodlari qo'llanyapti. Yana bizga yurak ishemik kasalliklar bor. U yerda bizga koronografiya degan apparatimiz bor. Tomirdan dori jo'natib, qaysi tomirda qaysi sasudlarga stenoz bo'lganini protsentini aniqlab, o'shanga stent qo'yiladi. Ana agar stenoz bo'lmasa, unga biz ambulatoriy lechenie yoki statsionar lechenie o'tkazamiz. Filialda yurak qon tomir kasalliklarini erta aniqlash, diagnostika qilish, kasallik turlarini dori-darmon bilan davolash, endovaskulyar usulda tekshirish va davolash, zarurat tug'ilsa, ochiq usulda o'ta nozik va murakkab jarrohlik amaliyotini bajarish kabi usullar yo'lga qo'yilgan. Bu bilan bemorlarning jarrohlik amaliyoti uchun mamlakatimiz poytaxti yoki xorijiy davlatlarga shifo izlab chiqishlariga ehtiyoj qolmadi. Turli ovoragarchiliklarning oldi olindi. Qilmoqchi bo'lgan bir katta revolyutsion istiqbollarimizdan bittasi bu o'sha hududlar bilan markazni bog'lovchi yo'lni qilyapmiz. Ya'ni oldinlari mana hatto shu darajada qilyapmizki, bemorlar registrini qilyapmiz. Ya'ni bemorlarni o'sha olis-olis qishloqlardan to'g'ridan-to'g'ri agar davolanish kerak bo'lsa o'sha tuman markazlaridagi kardiologiya bo'limlariga, agar yuqori texnologiyali tibbiy xizmat ko'rsatish kerak bo'lsa viloyat markazlariga ko'chirib, o'sha o'z vaqtida o'sha o'tkir yurak yetishmovchiligi, ya'ni infarkt oldi holatlarida bemorlarni davolashni yo'lga qo'yishni sxemasini qilyapmiz. Respublika ixtisoslashgan kardiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazining Samarqand mintaqaviy filialida dunyoning barcha mamlakatlaridan qaytgan o'zimizda vatandosh 5 yildan ziyod ishlagan xodimlarimiz qaytib kelgan. Xodimlar hamma turdagi yurakdagi amaliyotlarni bajara olish imkoniyatiga ega. Yurakda ochiq operatsiyalar, tomir orqali masofadan turib stentlash operatsiyalari, yurak ritmini to'g'irlash operatsiyalari, bo'yinda miyaga ketadigan tomirlardagi operatsiyalar, hamma turdagi operatsiyalar, ya'ni o'sha AKSH, aorta koronar shunt yerining operatsiyalari, protezlarlash operatsiyalari, hamma turdagi operatsiyalar o'tkaziladi. Va bugungi kunda bizlar bu bilan bir qatorda o'sha hamma yoshlarimiz o'qib kelgan mana shu Amerikada o'qib kelgan xodimlarimiz bor, o'sha Harvardda, Moskvada o'qigan bor, Germaniyada o'qiganlar bor. Bizlar o'sha dunyo mamlakatlaridagi sentrlar bilan, markazlar bilan bugungi kunda hamkorlik ishlarini ham juda ham jadal olib boryapmiz. Bir oyga 2-3 marta mana bu Germaniyaning Heidelberg institutining direktori bizga leksiya o'qib beradilar. Biz dolzarb temalarni tanlaymiz. Bu albatta bizda bu hamkorliklarimiz bizni amaliyotimizni, ya'ni bizning ilmiy salohiyatimizni ko'taradi va yoshlarni tarbiyalashda muhim rol o'ynaydi deb hisoblayman. E'tirofli jihati shundaki, respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazining Samarqand hududiy filialida koronar tomirlarga bioeruvchan karkas stent o'rnatish, yurak klapanlarini endovaskulyar usulda protezlash, yurak qorincha va
bulmachalari to'sig'idagi tug'ma nuqson teshiklarini ko'krak qafasini ochmasdan periferik tomirlar orqali kirib berkitish, bir vaqtning o'zida yurakda 2 va undan ortiq o'ta murakkab jarrohlik amaliyotlarini bajarish, yurak klapanlarini protezlash, yurak mushaklari devorini plastika qilish, yurak qorincha va bulmachalari ichidan ivib qolgan trombni olib tashlash kabi yuqori texnologik davolash usullari ham muvaffaqiyatli bajarilmoqda. Bunda mazkur davolash profilaktika muassasasida faoliyat ko'rsatayotgan shifokorlarning rivojlangan davlatlardagi nufuzli klinikalarida kardiologiya va kardiojarrohlik sohasi bo'yicha o'z bilim va tajribalarini oshirib kelayotganligi ayniqsa qo'l kelmoqda. Sankt-Peterburg shahrida o'qib yurganimizda kardiologiya sohasida amalga oshiriladigan tekshirish usullari, diagnostika, ochiq operatsiyalar, yopiq operatsiyalarni ko'rib o'rganganimizda o'zimizning mamlakatimizda shu sohalar qachon rivojlanadi, qachon o'zimizga ham xuddi shunday tashxislash, diagnostika apparaturalari yetib kelishi va o'z xalqimizga xizmat qilishni orzu qilib yurardik. O'sha orzularimizga bugungi kunda erishdik. Buni hammasi o'sha prezidentimizni olib boradigan oqlona siyosati va tibbiyotga qaratadigan juda ham katta e'tiborlarda deb bilaman va bularni yutug'i sifatida men bugun ishonch bilan ayta olamanki, hozirgi kunda Samarqand kardiologiya markazi eng yuqori cho'qqilariga va yutuqlarga erishdi. Bu erishiladigan yutuqlar bilan biz to'xtalib qolmoqchi emasmiz. Hozirgi kunda markazimizni har tomonlama rivojlantirib, multispiralli kompyuter tomografiya o'rnatmoqdamiz. Bundan tashqari 120 o'ringa mo'ljallangan korpusimiz to'liq yangi kapital remontdan chiqdi. Bundan tashqari bemorlarga kerak bo'ladigan hamma shart-sharoitlar yaratilib bormoqda. Hozirgi kunda bizni eng og'ir bo'limlarimizdan hisoblangan kardioreanimatsiya bo'limi eng yuqori va zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlangan. Tashxislash va davolash samaradorligi hozirgi kunda juda yuqori natijalarga erishdik. Chunki bu sohaga kerak bo'ladigan hamma tibbiy jihozlar va buyumlarga egamiz. Vataniga qaytganimizdan beri mana Samarqand kardiologiya markazida ish faoliyatimni olib boryapman. Hozirgi kunda menga o'xshagan vrachlardan bizning markazimizda 21 ta chetda o'qigan, ishlagan mutaxassislarimiz ishga jalb qilingan. Bular o'sha yuqori texnologiyali amaliyotlarni o'tkazishga moslashgan diagnostika vrachlarimiz, yurakda ochiq operatsiya qiladigan, yopiq operatsiya qiladigan yuqori texnologiyalarni o'rganib, o'shani hayotga tatbiq qilishga bizlarga ko'makdosh, yelkadosh bo'lib keladigan hamkasblarimiz bilan birgalikda shu markazda ish faoliyatimiz yuritmoqdamiz. Hozirgi kunda markazimizda yurak qon tomirlar sohasi bo'yicha dunyoning rivojlangan mamlakatlaridan qolishmaydigan, hattoki hozirgi kunda raqobatlasha oladigan darajaga yetib kelganmiz. Bunga ishonch bilan ayta olaman. Respublika ixtisoslashtirilgan ilmiy amaliy kardiologiya markazining Samarqand mintaqaviy filiali xodimlari nafaqat Samarqand viloyatida yuqori texnologiyali operatsiyalarni o'tkazyapti. Respublikamizda uzoq hududlari Qoraqalpog'iston Respublikasiga borib 300 dan ziyod bemorlarni tekshiruvdan o'tkazdik. 20 dan ortiq ochiq yurakda to'xtatilgan murakkab yurak operatsiyalari o'tkazdik. Bu Qoraqalpog'iston Respublikasida birinchi marta, o'sha Qoraqalpog'iston tibbiyotida tarixida birinchi marta bu jarayon bo'ldi. Bundan tashqari o'sha viloyatimizda 4 ta hududida, ya'ni 4 ta tumanida biz hozir bugungi kunda yuqori texnologiyali kardiologiya xizmatini yo'lga qo'ymoqchimiz. Buning birinchi qadamlari sifatida o'sha viloyat tumanlarida hatto yurak operatsiyalarini o'tkazdik. Darvoqe, bugun yurak qon tomir kasalliklari bo'yicha o'ta nozik va murakkab jarrohlik amaliyotlarining yurtimizda, shu jumladan Samarqandda muvaffaqiyatli bajarilayotgani aholi salomatligini mustahkamlash, yurtdoshlarimizga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmatning sifat jihatidan yaxshilanishiga, tashxis va davolash samaradorligini yanada oshishiga olib kelmoqda. Bu esa bemorlarning dardlaridan yanada tezroq forig' bo'lishlariga keng yo'l ochmoqda.